hayotda biz kutgan va kutmagan voqealar ro'y beradi ana shunday kurash va sinovlar maydonida inson toblanadi. biroq har kim o'z huquqini bilsa va talab qilsa hayotda qoqilmaydi aks holda birgina hujjat ortidan yugur yugur ortiqcha sarsongarchiliklar kelib chiqishi hech gap emas boyovu't tumani mirishkor mahallasida yashovchi Nilfar atabullayevaning 2001 yilda tug'ilgan farzandi ozodbek mamirov baxtsiz hodisa sabab 2018 yilda vafot etgan biroq bugungi kunga qadar o'lim fakti belgilanmagan og'ir musibat sabab ushbu hujjatni o'z vaqtida olish onaning ko'ngliga sig'maganda lekin vaqt o'tib bu hujjatga ehtiyoj paydo bo'ldi 2003 yilda tug'ilgan farzandimni o'limlik qog'ozi yo'qligi kelib chiqdi men shu ish tashvishlari bilan bo'lib o'z vaqtida shu hujjatni to'g'irlamaganman shu avvoragarchilikka sabab bo'ldi adliyaga murojaat etdim shu qog'ozni to'g'rirlab berish haqida ular menga yordam qilishdi o'z vaqtida to'g'irladik keyin adliya organlariga kelib tushayotgan har bir murojaat alohida e'tiborda nilufar otabullayevaga adliya ko'maklashdi fuqarolik ishlari bo'yicha Bayot tumanlar sudiga yuzdan ortiq fuqarolar manfaatida davo ariza kiritilib barchasi qanoatlantirishga erishildi xususan Bayot tuman sovotobod in mahallasi mingbuloq ko'chasi 30 uyda yashovchi fuqaro amalovaning o'limlik faktini belgilash to'g'risidagi murojaati Bayot tuman adliya bo'limiga kelib tushdi to'plangan yani hujjatlar dalil isbotlar natijasida fuqarolik ishlari bo'yicha boyovut tumandala sudiga davo ariza kiritildi fuqaro amalovaning farzandini o'lganlik faktini belgilash to'g'risida hal qiluv qarori chiqishga erishildi